seni hech qachon bolang bo'lmaydi. Bir umr tug'olmaysan. Hamma seni qo'lini begiz qilib ko'rsatadi. Seni bolang bo'lmaydi. Hocam, hayırdır ya bırak. Hocam. Yok. Kim sen? Yok qilaman. Meni qurtaman ishdan. Qurtaman. Ketasan. Sara. Sara. Sara? Labbi hoca. Nima qilyapsiz xonangizda? Bir xonangizga kirgancha yo'q bo'lib ketasiz ha? Nonushta tayyorlamoqchi edim. Uni keyin tayyorlaysiz. Boring, ko'chalarni supurib oling. Oyjon, ko'chalarni supurish Ziyodaning vazifasi edi-ku. Voy. Ziyodaning vazifasi? Ha, Ziyoda ko'rib turibsiz-ku, yosh bolali. Bolasiga qaraydimi? Kattasini bog'chaga olib boradimi? Kirchiri bor. Ha, siz bolangiz yo'q bo'lsa, ha, ko'chani supursangiz nima qilibdi? Bugundan boshlab Ziyoda qilgan ishlarni hammasini siz qilasiz. Ko'cha hovli supurish sizga. Bolam yo'qligini yuzimga somasangiz bo'lardi. Ey, qarang. Nima deyishimni siz o'rgatmang menga. Nima deyishimni o'zim bilaman. Farzandi yo'q bo'lgandagi farzandi yo'q deydi. Bolam bechara shu sharmandagarchilikdan viloyatga borib ishlagani ketdi. Qarindosh urug', qo'ni-qo'shni savol javobidan qo'rqib. Eh, xudoim, gap ko'p aytirmay boring, ko'chani supuring. Olay mi uy? Qani, qizim, yura qol. Bog'chaga boyamiz. Adasi mashinangiz kaltini oldisin. Ha, opma. O'g'limizga yaxshilab qaragina, xo'pmi? Xo'p. Qizim, bog'chaga olib boyaman. Xavotir olmang. Yaxshilab qarayman o'zim. Sizlar bog'chaga kech qolmanglar, xo'p? Qani? Bog'chaga boramizmi, qizim? Shirin qizim, chiroyli qizim. Ehtiyot bo'lib o'tiringlar. Xo'p. Biz bog'chaga boramiz. Bog'chada nima qilamiz? Adasini o'g'li o'zi, pahlavon o'g'lim o'zi. Qani? Vay bo'y, xormasinlar. Voy opajon, assalomu. Voy, o'zim o'rgilib ketding. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Düzumisan? Rahmat, xudoga shukr. O'zim kelmasam bormaysan-a, mana opam bor deb.
Biram sizi sog'ingandim. Shunaqa ko'rgim kelyapti. Voy, sog'ingan bo'lsiz bormaysizmi? Ko'rgani. Voy, ishim ko'p, jiyanlaringga qarayman, uy ishlari. A, seni bolang yo'qda, nima tashvishing bor? Buncha hammangiz bolam yo'ligini yuzimga somasanglar. Qaynanam siz. Voy, sekinroq gapir, eshitib qolmasin. Qaynanam uyda yo'q, qo'shni kechib ketgan. Ha, uyda kim bor bo'lmasa? O'sinam men. Bulaqa, yur, kiraylik uyinga. Kiravering, hozir kiraman uyga. Tez-tez avvali. Sora, bo'lmaysanmi? Tezroq. Kela qol. Hozir. Sora, kela qol endi. Kela qol. Nima qilasan ovora bo'lib? Bir kelib qopsiz, ovorasi bormi opa? Mana olsin joningiz. Pahlavondek o'g'ilni tug'ib oldilar. Rahmat, mana. Ikkita bolasi bilan mana shu uyni arzandasiga aylandi. Sen bo'lsa ering bilan shuncha yil yashab, bitta bola ham ko'rmading. Nima qildingiz, opa? Farzandni bandasi emas, Alloh beradi. Lekinchi, qarab o'tirmasdan yo'lini ham qilish kerak, Sora. Yo'li? A, yo'li bo'lsa o'rgating, hammasini qiling. O'sha o'sinim ham jonimga tegib ketdi. Ko'rsam asabim buziladi. Bolalarining ovozini eshitsam, miyam otilib ketay deydi. Kechalari ovozlari quloqimga eshitiladi, opa. Ko'rgani ko'zimga o'lardi. Menga qara, Sora. Meni bir yaxshi tanishim bor. Yaqinda bir o'qiydigan odamga ishim tushgan edi. Borgan edim. Qo'shnimiz Karima xola bor-ku? Ha. O'shani qizi meros sifat bo'lib qoldi. O'qiganda tuzalib ketdi. O'sha xotinchi hammani o'qib qo'yar ekan. Voy opa, unda biz ham boraylik. Shuni aytaman deb keluvdim. Boraylik, seni o'qitaylik. O'sinini ham o'qitaylik. O'sinim nimaga? G'alchamisan? O'siningni aytyapsan-ku, ko'rgani ko'zim yo'q deb. Agar o'sha xotinning aytganlarini qilsang, bag'ringga shamol tegadi. Menga qara. Tur, tayyorgarligingni ko'r. Hoziroq boramiz. Voy. Nimani o'ylab o'tiribsan? Turoqqa kiyimingni almashtir. Hoziroq boramiz. Yo'q, kiyim almashtirsam uyidagilar bilib qolishadi. Shu kiyimda ketaraman. Xo'sh, xizmat. Opajon, mana shu singlimni o'qib qo'ysangiz. Anchadan buyon bolasi yo'q. Necha yil yashagan? Nima? Er jonivor bilan necha yil yashagan deyapti. Ha, 7 yildan beri birga yashaymiz, opa. 7 yil. Ha. Faqat o'zingiz o'qiymizmi? O'sinim bor. Birga turamiz. 5 yashar qizi bor. Yaqinda o'g'illik bo'ldi. Ularni ko'rishga ko'zim yo'q. Tushunarli. Ovsinda ikkita bola. Bu bechorada tirnoq ham yo'q. Endi o'zingizdan qolar gap yo'q. Hamma dashnom shuni boshida. Opajon? Ha, tushunarli, tushunarli. Xo'p, unaqa bo'lsa boshladik. Endi sizga umid qilib keldik. Oy,
Ovsun'un yolunu boylap taşıdı. Ana. Kurduyum mu? Ben op kemesem bilmeye yürü vurardım. Şimdi ne bakalım? Kim çoğupa? Ona bir narsa kılış gerek. Hakkılın. Hakkılın ha. Hakkını bir seyle kılı uğramız. Menge karayın opacan. Siz hiç hem havatır amin. Siz bir ağını doğrulayın. Müşkülümüz asan bu ise. Osumuz artıqı bile razı kılamış sizinle. Opam razı kılalı sizinle. Köke de. Hop dedik ki opacan. Siz işini bacarırın. Onu sizden havatır amin. Hop. Seni qiynab uydan chiqarib yuboramiz. Sen esa keng hovlini malikasi bo'lib qolasan. Tushundingmi? Yo'q. Rahmat. Hoş, mana bu oyna sınıqlar. Bunu çakalağı beşigine tege koyasılar. Mana bu mozor tuprağı. Bunu beşigi atraflarıge sef koyasılar. Hoş, mana bu. Mana bunu çöyleştirmeliyik. Mana bunu o sineğini kiyimiga tikib qo'yasan, qadab qo'yasan. Tushunding, ha? Ha, tushundim. Mana bu yerda yana o'qitilgan kul bor. Buni beshigi atrofiga sepib qo'yasan. Beshigi atrofiga separgansan. Keyin ostonaga ham sepasan, o sineğini ostonasiga. Ha, bo'ldi. Tezroq qor qiladi, tushundingmi? Ha, tushundim. Baraka toping, opa jonimni. Mana, mashlari yaxshilab o'z vaqtida men aytganday qilsalaring, qor qiladi. Bu mesela tasir kılmaydı. İşittin ya, çüşüm aldın ya. Eğer çüşünmeyen bu sen sonra. Yok yok çünkü. Sonra sonra. Beşikye koyamayın, kıyımı getik hemen. Sepasan, o sonra giyem sepasan. Bunları bacargenden kıyın. Bola kıynalıp, kıynalıp bığılaydı. Fakat yığılaydı. Ana ondan kıyın, oy tolışken tünde, o vefat etedi. Yok yok yok, opa. O'lishi kerak emas. Ozgincha kasal bo'lsa bo'ldi. Ha, to'g'rimi? He. Bu nima deganing? Ha, o'zing xohlab kelding. Nima? Qo'rqayapsanmi? Yo butun umr baxtsiz yashamoqchimisan? O'sinim dushmanim dedingmi? Ha, dushmanni qaysi yo'l bilan bo'lsa ham yo'q qilish kerak. To'g'ri aytasiz, opajon. To'g'ri. Nimadan qo'rqasan? Yo'q, opa. Aytganlarimni hammasini to'g'rilab bajargin. Sezirib qo'yma tag'in. O senin çıkıp gitkenden kiyin, sen yine kelesen, uzayını okuyumuz. Şimdi mi? Opacan, bunu yan boyu da boladı mı? Mena ettim mi boladı? Anam, kurdayım mı? Oy, rahmet opa. Boldu bu arayılar. Hazır, hazır. Mana opajon. Agar ishlarimiz o'xshasa, yana rozi qilamiz sizni. Iloji boricha mana shu rasmga ko'proq o'qing. Mayli. Rahmat sizga. Bora qolinglar. Qani turibdi. Voy o'zim asalim, voy cho'chladim. Jingalayligini qarabini, asalim. Buvijon, yana menga qo'lchalar olib berasiz. Voy, olib beraman, olib beraman. Oy, o'zim olgulim. Ertaga olib beraman. Mana buni qara, ko'zlarini qara buni. Ziyoda, bolangizni uxlatdingizmi? Ha, uxlatib qo'ydim, oyijon. Ha, yaxshi. O'zingiz ko'rinmayapti. Ha,
boya opalar kelgandilar, gaplashib o'tirgandilar. Balki kuzatishga chiqqandirlar. Kuzatishga? Bir soatdan oshib kuzatadimi? Qo'shinnikidan chiqqaniga bir soat bo'ldi. Darvoza qarab o'tiribman, hali yo'q. Ey, tavba qildim ey. Bilmadim o'jon. Ha, mayli. Hech biringa mashhurda qiling. Xo'p, yo'qsizgina bo'lsin. Xo'p, bo'ladi. Shu paytgacha yo'q-a? Yo qayoqqa ketadi? O'jon. Sora. Ey Sora. Lambi hocam. Hayolda yuribsiz? Opam kelgandilar. Ularni kuzatib kelayotgandim. Voy. 3-4 soat kuzatadimi odam opasini? Ha? Ko'chada laqillab turgandirsizlar. Gaplashib. Mahalladagilar nima degandir? Hakimani kelini laqillab turishini qara. 3 soatdan beri turibdi, demaydimi? Hocam. Opam anchadan beri ko'rmaganim uchun gapimiz yig'ilib qolgan ekan-da. Hey, tavba qildim men. Qo'shinimniki bir ro'ga chiqdim. Yarim soat, bir soat o'tdi o'tirdim. Yana ko'chaga chiqmayman, yo'qsiz. Ichkariga kiraman, yo'qsiz. Yana chiqib qaradim, yo'qsiz. Ha, shunaqa ham bo'ladimi odam? Kechirasiz, oyijon. Bugundan boshlab mendan so'ramasa hech qayerga chiqmaysiz, tushundingizmi? Ishlaringizni qiling tez. O'sinim bilan qaynonam oshxonada ovqat qilyaptimi? Ja, shu o'sinim. Qaynonam boshqacha ko'radi-da. Shoshmay tur. Hali senga ko'rsatib qo'yaman. Bo'ldi, yig'lama. Oy, Ziyoda. Bola yana yig'layaptimi? Ha, yana yig'layaptimi? Emizdingizmi? Emizdim, qornim to'q. Taganicha almashtirdingizmi? Ha, almashtirdim, hozir almashtirdim. Yo, bu yog'i og'riyapti-da buni. Oy, nimaga o'rmayapti? Qarang, shifokorga borsak bo'lmaydimi? Bilmasam, hojam. Yana bir kun ko'raylik-chi. Ay, vaqt o'tib qolmasin deyman deb bolam. Nimaga uni xiyirlab qoldi, a? Voy jonim bolam. Bir kundan beri bezovta shunaqa, beshikda ham yotmayapti. Beshikda yaxshi yotardi o'g'lim. Emizib ko'ring. Emizsin, bolajon.
Bol. Hemen vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Canım balam, salim balam bana. Katlarız oraydı ya, katlarız oraydı ya. Böyle canım. Ne oldu? Oyman boy. Kum bana. Ola koyayım, ola koyayım. Oy kulayım. Oldu. Mekre, Eriz gittiniz mi? Yok, etmedim. Ha, yetiş kereydi şuna kafayı da. Ha, Nadir balam. Demek ki işe keç kedi yapsan. Kiçkin anne kormuşsun. Keçesi bilen yığılıp çıktı. Umuma uyku bergeni yok. Başka konuya çıkıp kutup uykulap kutmam. Şu balanın mazası yok balam. 2-3 gün evvel mazası yok balam. Bunu bir doktor yap çıkış gereken bir kere tamam ağır yaptı mı? Maşinliğinde şunu gırılıp taşıp keseyim boladı ki. Rosa keç kalıyor ben şike. Bora kalıyor o ya. Namınca işini oylaysan ha. Ha bir iki gün damasayım bulmuydu mu? Ha kelingeyim ağır işte bola bile kinali yaptı. Yardım kısayım bulmuydu mu? Endi kichkinamiz chaqaloq. Zumrad bog'chaga ketsa bitta kichkina chaqaloq bilan qiynalib qolmaydi, oyi. Ey xudoim, yana boshladi. Men ketdim, oyi. Ishga kech qolib ketdim. Ey, ishga bor, ishga bor. Bola kerak emas senga. Bo'ldi qilsang-chi. Voy boshim. Voy bo'lib qolaqaray. Hay, bolaga nimaga qaramayapsiz? Ha? Oyjon. Kechasi bilan uxlamadi. Boshim og'riyapti. Ha, emizing bu bolani, qarang bo'g'ilib yig'lashini. Emizdim, qorni to'q. Voy, tavba qildim, ey. Tomog'i og'riyotgandir. Beshikka beringchi. Hozir ichdim, oyijon. Ey, qanaqa onasiz-a? Qanaqa onasiz? Voy, tavba qildim, ey asal. Voy, issig'i baland-ku buni. Issig'i baland, turaveringizlar. Doktorga borish kerak. Tura qoling. Voy o'lib qo'yaqaray, bu bola qarab o'tirishadi ya. Nega yana so'raysan? Ekspertiza qilishadi. Ertaga berib borishadi. Bir yilda yirib olamsiz. Qanaqa yashayman bolamsiz? Nega bitta bolani ham asrab qololmadik? Voy bolajonim, nimaga tashlab ketding? Voy nevaragina. Vay canım balam. Vay bala canım. Vay kandaki değil ben de bana giderken. Başın çekini canım bana. Bu kadar dişler seni kurmadı. Vay bala bey, bala bey. Vay canım bala bey, vay canım bala bey. Vay sensiz kandoğ yaşayımıza yer ne merak edin be. Gel az gelin yok köy yok ey. Vay kandoğ çileyim ben ey kandoğ çileyim ben. Vay bana şu anı be. Vay kitlerin ne o sefer gülüyor bana. Ziyo. Ziyoda. Kiyimlerimi tayyorlab bersang bo'lar ekan. Bugun ishga chiqamiz. Akmaljon.
Nega uni qaqirayapsiz? Ziyoda, senga nima bo'lyapti? Nima bo'ladi? Hech nima. Qarang, Akmanjon yig'layapti. Uxlatyapman men uni. Allayo. Ziyoda. Ziyoda. O'zingga kel. Akmanjon yo'q. Nega yo'q bo'ladi? Mana mana shu yerda uxlayapti. Sekinroq gapiring. Allayo, Alla. Uxla bola. Bo'sh beshik tebratmagin. Ziyoda o'zingga kel, iltimos sendan. Nega bo'sh bo'ladi? Akmanjon yo'q. Buni tan ol. Akmanjon yo'q. Nega yo'q bo'ladi? Mana mana shu yerda uxlayapti. O'zingni bos. O'zingni bos. Akmanjon yo'q. Bo'sh beshik tebratilmaydi, xo'p? Qoching, men uxlatishim kerak uni. O'zingni bos, o'zingni bos. Mana qara, mana mana o'zingga kel bu yerda. Mana hech kim yo'q. O'zingga kel. Bolam, Akmaljon qani? Akmaljon, bolam qani? Bolam top bering menga. O'zingga kel, o'zingga kel. Yo'q, bolam qani? Men usiz yashamayman. Qoching! Bolam, Akmaljon qani? Bolam qani? Top bering, bolamni top bering. Top bering. O'zingga kel, Ziyoda, o'zingga kel bo'ldi. Men usiz yashamayman. Bo'ldi, tinchlan. Tinchlan, xo'p? Nima qilyapsiz bu yerda? Ziyoda, beshik. Beshik tebranyapti. Sekinroq gapiring, Akmaljon uxlayapti. Ne baqirasiz? Nima? Akmaljon? Ziyoda, og'ir. Beshikda hech kim yo'q. Yerda hech kim yo'q. Akmaljon uxlayapti. Gapirmang.
Hazır uxlattım. Şunu. Şimdi bu yamsız. Bu yerde hiç kim yok. Ne için bu olamı? Uzay için bu gensin. Akmalcan uxla yaptı. Kaçın. Çıkın kalemden. Durun. O yok. O olgen. Akmalcan yok. Ne uladı? Ne uladı? Durun çıkın. Kalemden çıkın. Yok o. Şimdi bu gemisin olgen Akmal. Uzay için bu gensin. Uzay için bu gensin. Bana kor. Uxla yaptı. Kalın bana! Akmalcan! Sen oğla gelsin top ver bana! Dur! Topu ver bana! Topu ver! Ne yap sen gel topu ver! Geçin huzuruma! Kalın bana! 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 Akmalcan! Hayır! Topu ver! Ziyade! Ziyade bunu makyanız var. O yüzü basayım bana. O yüzü basayım. Makyanız bu. Sonra yaşımı sen. Yaşımı sen. Bana oğla doyun. Bana mı yok? Oğlum. Nima qilib qo'yganingizni bilasizmi? Nima qilib qo'yganingizni bilasizmi? O'zingni bos, o'tirib ol. Men sizga bolani o'ldiring demagandim. Bola o'ldi. Bola o'ldi? Bola o'ldi. Necha kundan beri uyimda tinchlik yo'q. Meni ham halovatim yo'q. Uni men o'ldirmadim. Uni sen o'ldirding. Nima? Men? Yo'q. Men siz aytgan ishlarni qildim. Siz beshikni jodulading. Men siz aytganingizni qildim. Siz norasida go'dakni o'ldirdingiz. Qotil. Sen qotilsan. Seni kuchli nafrating shaytonlarni qo'zg'atgan. Tushundingmi? Shayton qancha odamlarni qiynasa, shuncha rohatlanadi. Ular seni nafratingdan foydalanib, norasida go'dak olib ketgan. Yo'q. Menga bekorchi gapni gapirmang. Uni siz o'ldirdingiz. Go'dakni siz o'ldirdingiz. Ovozingni o'char. Menga o'ta qaylama. Meni yonimga kelib, qilgan amallaringni qarindoshlaring, qaynanang bilib qolsa bilasam nima bo'lishini? Nima? Iya. Hali siz shu yo'l bilan pul topasizmi? Topgan puliz buyurmasin. Xudo jazoingizni bersin. Endi xudo esinga tushdimi? Bu yerga kelganingda, o'zingdan, bolasidan qutulmoqchi bo'lganingda nega xudoni eslamading? Endi esinga tushib qoldimi? Qani jo'na bu yerdan. Chiqib ket. Bu qilgan ishing uchun javob berasan. Xudo seni jazolaydi. Ey yo'qol. Hali bu qilgan ishlaring uchun javob berasan. Xudo seni jazolaydi. Topgan puling buyurmasin, kosang oqarmasin. Ey yo'qol dedim senga, bor chiqib ket. Yerga qo'ydingiz. Endi Zumrad uchun yashashingiz kerak. O'zingizga keling bolam. Oyjon, men yomon onaman. Bitta farzandni asrab qololmadim. Bu Allohning irodasi bolam. Sabrli bo'ling. Sabrli bo'ling. Oyjon, shu beshikka qarasam ko'zimga olov bo'lib ko'rinyapti. Har qaraganimda Akmaljonni qotili sensan deb dag'dag'a qilayotgandek menga. Shu beshikni ochib tashlaylik oyijon. Demak, demak. Beshikni tashlaylik. Bo'lam, bo'lajon. O'zim asi, o'zim asi. Sora, yaxshimisan? Nega ko'zlaring kirtaygan? Tinchlikmi?
Bilib turib, tinchlikmi deysiz, Qaryon opa? Akmaljon o'ldi. Uni biz o'ldirdik, opa, biz. O'chir ovozingni. Nega biz o'ldiramiz? Yo'q. O'zim bor ekan deb har narsani valdiraverma. To'g'ri qildim. Uni jodulangan beshik o'ldirdi. Akmaljonni. Akmaljon bahallab yig'lab jon berdi. Yig'laganlar qulog'imga eshitiladi, opa. Kechalar uxlolmayman. Uxlolmayman kechalar. Bo'ldi, Sora. Tinchlan. Nega uxlolmaysan? Sizni gapingizga kirib yo'ldan adashdim, opa. Bir norisidan umriga zomin bo'ldim. Siz topgan jodugarga ilmu amal qildirdim. Mana endi uyim zulmat. Bo'ldi qil. Menga qara. Men seni o'ylagandim. Nima deding? Ha? Nima dedilar? Voy xudo xola, assalomu alaykum. Bolam o'ldirgan sen ekansan, salomingni pichiriga. Sen ekansan deb bolam o'ldirgan, ha? Voy qanaqa vijdonsizsan? Nima qilyapsan? Nega urasan? Qanaqa vijdonsizsan? Sani gapingga kirgan. Sani gapingga kirgan bu. Ajon, kechiring. Kechiring. Ming bor kechiring. Gunohkorman. Aybimni tan olaman, kechiring. Meridan bo'ldi. Deb yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Ajon, afsus. Mana bu ko'chama ko'cha. Opa, aytding. Azim xonma yuradigan. Issiq sovuq qiladigan kelini keragi yo'q, yo'qol ko'zimdan, yo'qol. Xudo xolasi, sen to'g'ri eshit. O'chala vaqtingni. Umuman o'chir. Kechir. Tur, yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Odammas ekansan. Qizimday ko'rardim ha seni, qizimday. Ovsaning nima yomonlik qiluvdi senga? Ovsaning nima yomonlik qiluvdi? Qilmayman, kechiring, oyijon. He? Yo'qol. Yo'qol. Siz noto'g'ri tushundingiz shekilli. Yo'qol. Ko'zimga ko'rinmalaring. Xonadonimni qadam bosmalaring. Yo'qol. Kechiring. Xudo xohlasa. Bor. Turqingni ko'rsatma, ko'rma. Oyijon, kechiring, boshqa qaytarmayman. Kechira olmayman. Kechira olmayman, yo'qol. Oyijon, kechira olmayman, yo'qol. Yo'qol dedim, yo'qol. Ko'zingni ko'rsatma, umuman yuzingni ko'rsatma. Yo'qollaring. Iloyo Xudodan qaytdi. Xudodan qaytmasa, astroziyasmasman, ha? Astroziyasmasman. Voy qandoq qilaman, ha? Voy qandoq qilaman? Ilonni ichimda saqlagan ekanman, va bolajonim norisida bor ejonim o'lib ketdi, ha? Etib putsi ichin ekan u qaynanang. Opa. Yo'qdan ham shunaqa bo'ladimi? Endi nima qilamiz? Qaynonam hammasini bilib qoldi-ku. Ket, nima ham qilardi? Qo'lida hech narsa kelmaydi. Endi qayerga boraman? Boradigan joyim ham yo'q. Xo'jayinim ham safarga ketganlar. Endi nimacha vahima qilasan, Sora? Eringa qo'ng'iroq qil, onasi bilan gaplashsin. Yo'q. Qanaqa qilib qilaman? Nega haydadilar desalar, ularga nima deyman? Qayoqdanam sizlarni ishlarga aralashtirma, boshimga balo bo'ldilaring. Bekor siz aytganingizni qilibman. Bekor gapingizga kiribman. Hammasi sizni deb bo'ldi. Ana qaynonam meni uydan haydab yubordi. O'chir ovozingni. Nimaga meni deb bo'ladi? O'zing pishirgan osh aylanib ham o'rgilib ham ichaver. Efolbini duosi bilan kim o'libdi? Bitta sabab bo'lgan xolos o'sha bolani o'lishiga. Qaynonang uradi, sen ayblisan. Bor yiqonlaring nima bo'lsang bo'lmaysanlarmi? Jonimga ham tegib ketdilaring-ku.
Hayır ki bana ben yendim. Çatı halini ki ki bana sen.